Shahlo. Voy. Qalaysan? Siz bu yerda nima qilyapsiz? Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Nima ham qilardim? Toshkent katta shahar bo'lsa, ishlagani keldim. Shu desang, qishloqda ham zerikib ketdim. Endi har doim yoningda bo'laman. Vaqting bo'lsa yur. Shahar aylanamiz. Vaqtimmi? Anu o'rtoqlarim bilan aylanmoqchi edim. Hozir so'rab ko'ray. Aha, xo'p. Allo. Opa. Allo. Assalomu alaykum. Opa? Haligi bilasizmi? Siz bilan kechroq ko'rishsak bo'ladimi? Qishloqdan uydagilarim kelgan ekan. Uf, bo'ldi xo'p. Ana bo'ldi, aytib qo'ydim. Aytmasdan kelganingizni qarang. Endi shunaqa bo'lib qoldi-da. Xumorlaring bosilmagan, hayo parda yopilmagan, bizning ishq dostonlar kitoblarda yozilmagan. Yolg'on qasam ichib ketding, mendan oson kechib ketding. Hamma go'zallardek seni ham tillolarga uchib ketding. Kulgularim soxtaginam, soxtaginam, soxtaginam. Eh mening soddaginam, soddaginam, soddaginam. Kulgulari soxtaginam, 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 soxtaginam. Uyalgancha yerga qarab, endi sevging aytmaysanmi? Shaharlarga ketgan gulim, qishlog'ingga qaytmaysanmi? Uchib yolg'on so'zlariga, pullariga, gullariga, nomusingni berib qo'yding nomussizlar qo'llariga. Qalbimdagi bittaginam, bittaginam, bittaginam. Eh mening soddaginam, soddaginam, soddaginam. Qalbimdagi bittaginam, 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 soddaginam. Boyvachchaga qo'g'irchoqsan, vaqtinchalik ovunchoqsan, bir kun keraksiz buyumdek irg'itilgan o'yinchoqsan. Yuragingni tirnaysan-da, balki hozir bilmaysan-da, achinaman vaqti kelib bir kuni yomon yig'laysan-da. Hilalari puxtaginam, puxtaginam, esiz mening soddaginam, soddaginam. Esiz mening soxtaginam, soxtaginam, soddaginam. Hilalari puxtaginam, puxtaginam, esiz mening soddaginam, soddaginam. Hilalari puxtaginam, puxtaginam, soxtaginam. Salom. Bemor ayolingiz bo'ladimi? Ha. Tabriklayman. Yaqinda ota bo'lasiz. Xavotirga o'rin yo'q. Ayolingizga ehtiyot qiling.